Bismillahirrahmanirrahim. Allah subhanahu wa ta'ala Ramazan ayida qilayotgan ibodatlarimizni dargohida qabul aylagan bo'lsin. Va xususan bugungi Laylatul Qadr kechasini muborak etgan bo'lsin. Hammamizda bu kechaga bir ixlos ato qilib unda va'da qilingan savoblarni to'lig'icha olishimizni o'zi oson qilgan bo'lsin. Albatta, Laylatul Qadr kechasini manfaatli o'tkazish, savobidan ko'proq bahramand bo'lish yo'llaridan biri ilmiy suhbatlardir. Alloh taolo ushbu ilmiy suhbatimizni ham mazkur savoblar asosida bo'lishini o'zi oson qilsin. Hammamizga ma'lumki, ikki Ramazondan ruhiy tarbiya deb atalmish silsila suhbatlarni qo'ldan kelganicha ado etib kelyapmiz. Bugun ham Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda mazkur suhbatlardan birini o'tkazish niyatidamiz. Alloh o'zi bu ishni bizga oson qilsin va uni hammamiz uchun manfaatli bo'lishini Parvardigori olamni o'zi ta'minlagan bo'lsin. Bu yilgi suhbatimizni ko'pi tiklanish bobi asosida bo'lib, poklangan mu'minning qalbiga islomiy sifatlarni joylash, ularni maqom darajasiga aylantirish va ana o'sha sifatlar o'z egasini faqat yaxshilikka, go'zallikka, o'zlaridan keladigan manfaatlarga chorlashi uchun nimalar qilishi kerakligi to'g'risida so'z yuritdik. Bugun har bir mu'min musulmonni qalbida bo'lishi lozim. Har bir mu'min musulmonning hayotida manfaat berishi lozim bo'lgan sifatlardan biri taanniy sifati haqida so'z yuritamiz. Ehtimol ko'pchiligingiz taanniy degan so'zni birinchi marta eshitayotgan bo'lsangiz kerak. Bu so'z arabcha so'z bo'lib, bizni tilimizga ag'darganimizda bir narsani shoshmasdan muloyimlik bilan amalga oshirishga ishlatiladi. Taanniyni ruhiy tarbiya ustozlari, mashoyixlarimiz ko'zlangan maqsadga erishish uchun qiladigan harakatda shoshmaslik, o'sha maqsadga erishishni muloyimlik bilan amalga oshirishni taanniy deyiladi deb aytganlar. Shoshmasdan, muloyimlik bilan, sokinlik bilan, viqor bilan ish yuritish musulmon ummatining siymosi bo'lishi kerak. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni bir qancha oyatlarida shoshmaslikni tavsiya qilgan. Shoshqaloqlikni tanqid qilgan. Mana shu narsalar siz bilan bizga o'rnak bo'lishi kerak. Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. ولما رجع موسى الى قومه غضبان اسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي اعجلتم امر ربكم qachonki Musa o'z qavmiga g'azablangan afsus nadomatga to'lgan holda qaytib kelganida qandoq ham sizlarga sizlar menga o'zimdan keyin yomon xalifa o'rinbosar bo'ldilaringiz. Allohning amrini kutmasdan shoshildingizmi? Dedilar. Shu yerda Musa alayhissalom o'z qavmlariga shoshilganliklarini ayib qilib qattiq tanbih berib so'z yuritayaptilar. Buning sababi nima? Ma'lumki, Musa alayhissalomning qavmi Fir'avn va uning odamlarini azobi ostida uzoq yillar davomida qullikni boshidan kechirgan edi.
Alloh subhanahu va taolo u qavmni Fir'avn va uning qavmlarining azobidan qutqarish uchun Musa alayhissalomni o'zini yuborib, qutqaruvchi, xaloskor sifatida harakat qilishga buyurdi va u kishiga akalari Harun alayhissalomni yordamchi qilib berdi va o'zi bu ishni amalga oshishda shaxsan Alloh taolo aralashib turdi. Ko'pgina voqea, hodisalar bo'lgandan so'ng Musa alayhissalom o'z qavmlarini olib Misrdan chiqib ketishga amr oldilar. Ana Misrdan ular chiqib ketayotganda Fir'avn va uning lashkarlari mazkur qavmni orqasidan tushib quvdi. Dengizga kelinganda Alloh dengizni ro'parasida turgan Musa alayhissalomga qo'lingdagi aso bilan dengizni urgin degan buyruqni berdi. Musa alayhissalom dengizni urganda dengiz ikkiga ajrab o'rtasidan yo'l ochildi. Musa alayhissalom o'z qavmi bilan ana shu yo'ldan dengizni narigi qirg'og'iga o'tib oldilar. Ularni quvib orqasidan yetib kelgan Fir'avn va uni askarlari dengizga tushib, askarni bir tarafi narigi qirg'oqda, ikkinchi tarafi bu qirg'oqda turganda yana suv yurib ularni hammasini g'arq qildi. Musa alayhissalom o'z qavmlarini Allohning amri va yordami ila xalos etib ozodlikka olib chiqishga muyassar bo'ldilar. Ko'p yil qullik asoratida yashagan, boshida kaltak sinib kelgan qavm ozod bo'lgandan keyin bu ozodlikni ko'tara olmadilar. Musa alayhissalomga har xil takliflar qila boshladilar. Shirkka chaqiruvchi, kufrga chaqiruvchi, noshukurlikka chaqiruvchi takliflari ko'paydi. Alloh o'zi Musa alayhissalomni huzuriga chorlab, miqot e'lon qildi va u kishiga buyruqlar berishi, qavmini qanday boshqarishi to'g'risidagi ta'limotlarni berishini e'lonini qildi. Musa alayhissalom qavmiga bu bayonotni yetkizdilar. Sizlar meni kutinglar. Akam o'rnimda qoladi. Hammalaringiz odob bilan yaxshi bir holatda turinglar. Olamlarning Robbi huzuriga men chorlanganman degan ma'noda gap aytdilar. Va Allohning miqotiga ravona bo'ldilar. Musa alayhissalom ketishlari bilan qavmni ichida fitna boshlandi. Turli gaplar ko'paydi. Samuriy degan bir buzg'unchi chiqib, tilla taqinchoqlardan bir buzoqni yasadi va shu buzoqqa ibodat qilishga qavmni chaqirdi. Qavm uni gapiga kirib, tilladan yasalgan buzoq haykaliga ibodat qildi. Musa alayhissalom olamlarning Robbisi Alloh subhanahu va taoloning huzuriga miqotga borib, gaplar gapirilib, hamma narsa ayon bo'lgandan keyin xabar topdilarki, qavmlari hidoyatdan zalolatga o'tmish, tavhiddan shirkka o'tmish, Allohning ibodatidan buzoqni haykaliga ibodat qilishga o'tdi. Shuning uchun u kishi shoshilib keldilar. Oyatda shuni aytyapti. Shoshilib kelishlari bilan g'azabga to'lgan, afsus nadomatda doimiy o'zlarini, demak, holatlari juda ham parishon edi. Shuning uchun kelishlari bilan darrov ta'na so'zlarini aytishni boshladilar. Sizlar mandan keyin qanday ham menga yomon xalifa bo'ldilaringiz. Alloh Robbingizni amrini kutmay shoshildingiz mana. Mana shu yerda shoshilish Musa alayhissalomning qavmi uchun badbaxtlikni ramzi bo'ldi. Allohning amrini kutmadi. Payg'ambar alayhissalom qaytib ketishlarini kutmadi. Payg'ambar keltiradigan Allohning ta'limotlarini kutmadi. Shoshildi. Biror narsaga ibodat qilishimiz kerak dedi. Va aldamchi samuriy yasagan buzoq, tilla buzoqni haykaliga ibodat qildilar.
Ana tavhidni shirkka almashtirdilar. Hidoyatni zalolatga almashtirdilar. Allohga ibodat qilishni o'rniga tilla buzoq haykaliga ibodat qilishga o'tdilar. Mana shoshilishning oqibati. Rahbarni kutmaslik, Allohning amrini kutmaslik, Allohning ta'limotlarini axtarmasdan o'zicha ish ko'rishning oqibatida bu qavm mana shundoq nobakor qavmga aylandi. Boshqa bir oyatda Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga xitob qilib aytadiki: "Fala ta'zal alayhim. Innama na'uddu lahum addan." Ay payg'ambar, sen ularni ziddiga shoshilma. Biz ularni hisobini hisoblamoqdamiz. Ya'ni hammamizga ma'lumki, Rasul akram Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam nabiy bo'lib kelganlaridan so'ng mushrik qavm qarshi chiqdilar. U kishiga va u kishiga ergashgan mu'min musulmonlarga anvoyu azob uqubatlarni tortdilar. Turli qarshiliklarni ko'rsatdilar. Bo'xton, tuhmat, yolg'onlarni to'qishdi va turli yomonliklarni qilishdi. Insonlik qarab tursa, Alloh deyotgan, Allohning tavhidiga chaqirayotgan, Allohga ibodat qilayotgan shaxslar zarba yiyapti, qiynalishyapti, kaltak yeyishyapti, tuhmatga qolishyapti. Lekin mushriklarni ishi yurishib turibdi. Ana shunda biz Alloh deyapmiz-ku, qachon bizga nusrat kelar ekan, qachon bularga bir kulfat yetar ekan degan shoshilish bo'lgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun Alloh taolo aytyaptiki, ularni ziddiga shoshilma. Biz hisoblab turibmiz. Qilayotgan narsalarni hammasi hisoblanib, esdan chiqayotgani yo'q, unut bo'layotgani yo'q, yozilmay qolayotgani yo'q. Hammasi sanalmoqda. Hammasi sonma-son hajmiga qarab katta bo'lsin, kichik bo'lsin, hisobga olib borilyapti. Ana mo'min musulmon odam o'zi orzu qilgan narsa kech qolsa ham shoshilmasligi kerak ekan. Alloh hisob kitobini qilib turgan ekan. Qachon kuchayish berishini, qachon yorug'likka chiqarishini, qachon ko'ksiga shamol urishini Allohni o'zi belgilar ekan. O'zi bildirar ekan. Alloh subhanahu va taolo boshqa bir oyatda aytadiki: "La tuharrik bihi lisanaka lit'azala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alayna bayanahu." Ana mana shu oyatda Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomga xitob qilib aytayaptiki, sen Qur'on bilan tilingni harakatlantirma. Shoshilma. Shoshilma. Tilingni harakatlantirma. Uni jamlash bizning zimmamizda. Uni qiroat qilish bizning zimmamizda. Qachon Jabroil senga Qur'onni tilovat qilib bersa, uni qiroatiga sen ergashgin. So'ngra uni bayon qilib berish ham bizning zimmamizda, dedi Alloh subhanahu va taolo. Qanday qilib Qur'onga shoshilmaslik mumkin? Qanday qilib Qur'onga oshiqmaslik mumkin? Lekin ana shu shoshilish yaxshilikka bo'lsa ham ba'zi vaqtda demak maqsadga muvofiq bo'lmay qolar ekan. Ushbu oyat karimani sharhida, tafsirida ulamolarimiz aytadilarki, Jabroil farishta alayhissalotu vassalom Qur'on oyatlarini olib kelib payg'ambar alayhissalotu vassalomga yetkazayotgan paytlarida Rasuli akram alayhissalotu vassalom shavqlari zo'r bo'lganlikdan tezlab ketardilar. Hatto farishtadan oldin talaffuz qilishga harakat qilardilar. Ana shu holatni Alloh taolo qaytaryapti. La tuharrik bihi lisanaka lit'azala bihi. Qur'onga shoshilib tilingni u bilan qimirlatma. Labini u bilan qimirlatma. Oldin yaxshilab eshit, shoshilma. Oldin yaxshilab eshit, Jabroil o'qib bersin senga. Uni qiroati bizning zimmamizda. Uni jamlab berish bizning zimmamizda. Keyin uni bayonini qilib berish ham bizning zimmamizda, deyapti Alloh taolo.
Demak, mana bu yerdan biz bilishimiz kerakki, ba'zi bir yaxshilik, xayr baraka, savob ishlarda ham shariat ko'rsatilgan, shariatda ko'rsatilgan, sunnatda ko'rsatilgan, Qur'onda ko'rsatilgandan tezlashga harakat qilmaslik kerak ekan. Bu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning shaxslarida tajribadan o'tgan narsa. Alloh taolo Qur'ondan oyatlar tushirib, shoshilmaslikka da'vat qilgan, undagan haqiqatlardan biridir. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadisi shariflarida ham shoshilmaslik, muloyim bo'lishlik, har bir narsada rifq ko'rsatish, ta'anni o'zini aksini juda yaxshi topgan. Ana shu hadislardan birida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam marhamat qilib aytadilarki, al-anatu minallohi val-ajalatu minash-shaytoni. Shoshilmaslik Allohdandir. Shoshqaloqlik shaytondandir. Qisqa hadis, lekin butun olamga tatiydi. Noo'rin shoshqaloqlik qilish, tezlik qilish bu shaytonning ishi. Mo'min musulmon odamga mutlaqo to'g'ri kelmaydigan narsa. Balki shoshmasdan o'zini holatiga qarab muvofiqlik bilan, muloyimlik bilan harakat qilish Allohdan bo'ladi. Ana shunday ish tutgan inson Allohning ko'rsatganida yurgan bo'ladi. Ishi muvaffaqiyatga erishadi va natijasi yaxshi bo'ladi, xayrli bo'ladi, barakali bo'ladi. Boshqa bir hadis sharifda payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam marhamat qilib aytadilarki, As-samtu as-salihu wal-hadyu as-salihu wal-iqtisadu juz'un min 25 juz'an min an-nubuwwa. Va fi riwayatin ukhra as-samtu al-hasanu wal-anatu wal-iqtisadu juz'un min 24 juz'an min an-nubuwwa. Rasul akram alayhi salatu wa salam marhamat qilib aytadilarki, yaxshi solih hidoyat va solih ko'rinish hamda iqtisodli tejamkor bo'lish payg'ambarlikni 25 juzidan bir juzdir dedilar. Boshqa bir rivoyatda go'zal ko'rinish, shoshilmaslik va iqtisod payg'ambarlikni 24 juzidan bir juzdir deganlar. Demak, shoshqaloq bo'lmaslik, shoshilmasdan raviyada bosiqlik bilan, tejamkorlik bilan ish tutish payg'ambarlikni juzlaridan bir juz ekan. Agar payg'ambarlik bir butun narsa deb tasavvur qilinadigan bo'lsa, ana shuni 24 bo'lganda bir juzi shoshilmaslikni, raviyada bo'lishni, bosiqlikni demak tashkir qilar ekan. Bu albatta juda ulug', nihoyatda buyuk bir holatdir. Rasuli akram alayhissalotu vassalom al-munzir al-ashaj degan kishiga fika xullatayni xallatayni yuhibbuhumullohu va rasuluhu dedilar. Qala ya rasululloh ana atakhallaqu bihima aw allohu jabalani alayhima. Qala balillahu jabalahuma alayka. Qala alhamdulillahi alladhi jabalani ala khallatayni yuhibbuhumullohu va rasuluhu. Al-Munzir al-Ashaj degan kishi Rasuli akram alayhissalotu vassalomning huzurlariga uzoq yurtlardan islomni qabul qilish uchun qavmining vakillari bo'lib kelgan kishilarni boshliqlari edi. Ana kishi o'sha kishi bilan suhbatlashib, unga va qavmiga islom ta'limotlarini o'rganganlaridan keyin Rasulullohdan xulosa kelib aytdilarki, "Hay Ashaj, Munzir Ashaj,
sanda ikki xislat bor. Ana o'sha ikki xislatni Alloh va uning rasuli yaxshi ko'radi. Ular hilm va shoshmaslikdir. Bosiqlikdir dedilar. Shunda haligi kishi aytdilarki, Allohning rasuli, aytingchi, bu ikki xislatni men o'zim xulq qilib topganmanmi yo Alloh meni shunday yaratganmi? Deb so'radi. Rasul akram alayhissalotu vassalom aytdilarki, Alloh seni o'zi shu sifatlar bilan yaratgan dedilar. Shunda al-Munzir al-Ashaj aytdiki, Allohga hamd bo'lsin kim meni Alloh va uning rasuli yaxshi ko'radigan ikki sifat bilan yaratibdi. Mana mana shu yerda halimlik va shoshqaloq bo'lmaslik, bosiq bo'lishlik eng buyuk ikki sifat sifatida demak ta'rif qilingan ekan. Al-Munzir al-Ashaj radhiyallohu anhu dagi bor bu ikki sifatni Rasuli akram alayhissalotu vassalom madh qilgan ekanlar va u kishi Alloh bergan mana shu sifatlar uchun Allohni o'ziga hamd sanolar, maqtovlar, shukrlar aytgan ekanlar. Shoshmaslik ko'p narsalarda o'z aksini topgan. Misol uchun payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom hazrati Bilolga aytadilarki, "Ya Bilal, iza azzanta fatarassal. Va iza aqamta fahdur. Waj'al bayna adhanika wa iqamatika qadra ma yahtaju ilayhi الشارب الذي من شربه او حتى يفرغ الشارب من شربه والاكل من اكله والمعتصر اذا دخل لقضاء الحاجه بلال اذان айтсаң шошмастан охиста айт иқомат айтсаң тўғрилаб бир хилда ҳадр қилиб айт азонинг билан иқоманинг орасида ovqat yeyayotgan ovqatidan forig' bo'lishi uchun ichimlik ichayotgan ichimligidan forig' bo'lguncha va tahoratxonaga kirgan tahoratini qilguncha vaqtni qo'ygin. Qaranglar, mana azonda ham sokinlik, shoshilmaslik, namozga chaqirishda ham bosiqlikni Rasuli akram alayhissalotu vassalom tavsiya qilyaptilar. Boshqa bir hadisda aytiladiki, biz Rasuli akram alayhissalotu vassalom bilan namoz o'qidik. Namoz o'qiyotdik, odamlarning dupur-dupuri eshitilib qoldi. Namozni o'qib bo'lingandan keyin Rasululloh haligilarga qarab, "Nima bo'ldi sizlarga?" dedilar. "Biz namozga shoshildik," deydi haligilar. "Yo'q, undoq qilmanglar. Namozga kelsanglar, sokinlik va viqor bilan kiringlar. Yetib qolgan joyingizdan qo'shilib o'qing, o'tganini tugatib olasiz," dedilar. Ya'ni namozga kech qolyapman, jamoatga yeta olmay qolyapman, tezroq boray degan ma'noda yugur-yugur qilishga ruxsat bermayaptilar. Jamoat bor, imom o'qiyapti, jamoatning vaqti o'tyapti, lekin shunda ham sokinlik bilan, viqor bilan kelib, safga qo'shilishni tavsiya qilyaptilar. Buyuryaptilar, shoshirganlarni qaytaryaptilar. Boshqa bir hadisda Rasul akram alayhissalotu vassalom aytadilarki, agar bir tangizni oldiga kechki ovqat qo'yilgan bo'lsa-yu, u yoqda namozga iqoma aytilib qolinsa, ovqatdan boshlasin. Ovqatdan boshlasin. Namozga boraman deb ovqatidan shoshilmasin. Ana. Agar ovqat bilan namoz bir vaqtda bo'lib qolsa, namozga kelsa, namozini shoshilib o'qiydi. Tezroq tugatib ovqatga borish istagida bo'ladi. Shuning uchun o'sha yerda shoshilib namoz ham, ovqat ham ikkala taraf ham, noqulay bo'lmasligi uchun oldin ovqatini yeb olsin, keyin namozini, shom namozi to'g'risidagi gap bu o'qiveradi deyilgan tavsiyani Rasuli akram alayhissalotu vassalom qilganlar. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu aytadilar, "Men Rasul akram alayhissalotu vassalom bilan birga Arafotdan tushishda bo'ldim.
odamlarni ovozlari kuchaydi, hayvonlarni qamchilayotganlar, hayvonlarni pishqirayotganlar ovozi chiqqanda Rasululloh qamchilarini ko'tarib, "Hay odamlar, sokin bo'linglar, sokin bo'linglar, shoshilishda yaxshilik yo'q" dedilar. Mana buyuk bir ibodat hajda, Arafatdan Muzdalifaga tushish ham bir ibodat. Ana shu ibodatni bajarishda tezroq yuraylik deb tuyasini kaltaklayotgan, ularni tez yurishga zo'rlayotgan, bir-biri bilan tiqinchlik qilib turtishayotgan sahobalarga Rasululloh sokin bo'lishni, shoshilmaslikni, asta, ohista, bosiqlik bilan Muzdalifaga tushishni tavsiya qilyaptilar. Ko'ryapmizmi? Demak, ibodatlarning barchasida shu narsa bo'lyapti. Ibodatlarning barchasida mana shu narsa bor. Ibodatdan boshqa taraflarda ham bor. Misol uchun Rasul akram alayhissalotu vassalom aytadilarki, sizlardan oldin o'tgan qavmlardan bir odamning jarohati bor edi. Yarasi bor edi. Jarohat, yarador edi. U yaradorlikka chidamadi. Jaza qildi, chidamsizlik qildi-da pichoqni olib qo'lini tomirini kesdi. Qon oqib to'xtamadi, vafot etdi. Shunda Alloh taolo aytdiki, "Bandam shoshilib o'zini o'ldirdi. Endi men unga dozaxni vojib qildim" dedi. Ana chidamsizlik, shoshqaloqlikning oqibati. Ozgina chidasa, sabr qilsa savob bo'lar edi. Alloh shifo beruvchi o'zi edi. Lekin u banda shoshqaloqlik qildi. Chidamsizlik qildi. Bosiqlik qilmadi. O'zini o'zi o'ldirish uchun pichog'ini olib, o'q tomirini kesib tashladi va o'sha yerdan qon oqib to'xtamasdan o'ldi va Alloh buni jazosini hadigi shaklda e'lon qilib, "Bandam o'zini o'zi o'ldirishga shoshildi, endi men unga dozaxni vojib qildim" dedi. Bir Rasul akram alayhissalotu vassalomga dushman qavmlardan ma'lum mashhur Oysha onamiz rivoyat qiladilar, o'shalardan bir guruhi kelib Rasulullohga "Assalomu alayka" deyishdi. Oysha onamiz aytadi, "Men bugun ularning gapini tushundim-da, darhol assalomu alaykum va la'na dedim. Som sizlarga bo'lsin, la'nat bo'lsin sizlarga" dedim. "Assalomu alaykum" degani sizlarga o'lim bo'lsin degani. Assalomuga o'xshatib aytishadi. Salom berdi deb bizni o'yin qilishadi-da, musulmon odam bilmasdan va alaykum assalom desa, ular o'zicha bularni bopladik. Biz ularga o'lim tilasak, ular bizga salom tiladi, tinchlik tiladi deyishar ekan. Ana shuni Oysha onamiz fahmlab qoptilar-da, darrov "Vassalomu alaykum, o'lim sizlarga bo'lsin, yana la'nat ham bo'lsin" dedilar. Shunda Oysha onamizga Rasululloh aytdilarki, "Hay Oysha, har bir narsada shoshilmaslik kerak, rifq kerak, undoq qilma" dedilar. Oysha onamiz aytdilarki, "Ey Allohning rasuli, ular nima deganini eshitmadingizmi?" Rasululloh aytdi, "Mana ularga bir narsa deganim yo'q, sizlarga ham bo'lsin deb qo'ydim. Va alaykum dedim" dedilar. Demak, Rasululloh ham tushunganlar ularning hillasini va o'ziga munosib javob berganlar. "Sizlarga bo'lsin" dedi. Lekin Oysha onamga o'xshab ochiq qilib, so'kib, qarg'ab, la'nat aytib emas. Ana shu, demak, bosiqlik, shoshmaslik, ta'anni qanchalik foyda narsa ekanligini ko'rsatadi. Mana shu holatlar, yana bir qancha hadislar borki, siz bilan biz mo'min musulmon bandalarga ishlarni barchasida shoshilmasdan deganda o'zimizga zarar yetadigan darajada bo'shashibmas. Lekin keragidan ortiqcha shoshilib yormaslik ham bo'lmaydi. Lekin bir yo'li shoshilib, balapartish ish qilib, oqibatini yomon darajaga hozirgi keltirgan misollardagiga o'xshab keltirib qo'yish ham bo'lmaydi. Shu ta'anni, muloyimlik bilan, bosiqlik bilan shoshmasdan ish yuritish tavsiyasi bo'lgan.
Mana shu haqiqat har birimizni qalbimizdan joy olishi kerak. Hatto Rasuli Akram alayhissalotu vassalomning gapirish uslublarini ham Oysha onamiz shunday ta'riflaydilar. Kana Rasululloh sallallohu alayhi va sallam la yasrudu kasardikum walakinnahu kana yatakallamu bikalamin baynahu faslun yahfazu man jalasa ilayhi. Rasuli Akram alayhissalotu vassalom sizlarga o'xshab shoshilib, bidirlab gapirmas edilar. Balki ular gapirganlarida orani bo'lib gapiradilar. Oldida o'tirib gaplarini eshitayotgan kishi so'zlarini sanasa bo'lar edi, yodlab olar edi, deydilar. Yurganlarida ham shunaqa shoshilib yurmasidilar. Qadamlarini to'liq qo'yib, butun gavdani qimirlatib, bahodir, pahlavon odamlar yurganga o'xshab bosiqlik bilan yurar edilar. Mana shu holatlarning barchasini siz bilan biz o'zimizda mujassam qilishimiz kerak. Qalbimizda bir maqomga aylanishi kerak. Shundak bir ajralmas bizga sifat bo'lsinki, uni ana shu shoshmaslikni ishlatadigan vaqt kelganda o'ylamay o'tirmasligimiz kerak. Balki qalbimizdagi joylashib qolgan sifat o'z-o'zidan ishga tushishi kerak. Ana shunda Islomda madh etilgan sifatlardan birini o'zimizni qalbimizga joylagan bo'lamiz va mo'min musulmon shaxsiyatini tiklash uchun kerak bo'lgan bir muhim omilga ega bo'lgan bo'lamiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni ta'anni sifatiga ega bo'lgan bosiqlik, muloyimlik, shoshmaslik sifatlarini mujassam qilgan bandalaridan bo'lishimizni nasib etsin. Banda borki gunohkor. Gunoh qilmaslik faqat payg'ambar alayhisolatu vasallamni o'zlariga xos. Ma'sumlik u zotga Alloh taolo tarafidan berilgan. Chunki payg'ambarlar gunoh sodir etishlari mumkin emas, ularga ummatlari ergashadi. Payg'ambarlarni har bir qilgan ishlari boshqalar uchun sunnat bo'ladi, o'rnak bo'ladi, namuna bo'ladi. Shuning uchun Alloh taolo ularni gunoh qilishdan o'zi saqlagan. Lekin gunoh bilan gunohning farqi bor.